İbn-i Macar rahmetullah sünnelerde bir hadis rivayet kigeller. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etkiler. La tadribunne ima Allah. Allah'ın çurularını ürmeyler. Yani ayollar dediler. Şimdi Umar radıyallahu anh'u kelip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem getiler ki ya Resulullah zairun nisa'u ala azvacihin. Siz de bu gapizden kiyin. Ayollar da ürmeyler digenizden kiyin. Ayollar irlerge itaatsiz bulup gitti. Hammasi ular jur'atli bo'lib ketdi deganlar. Buyuring endi ularni urushga tarbiyalash kerak axir ayol kishini dedilar. Shunda Rasululloh bunga sukut qilganlar, rozi bo'lganlar, ya'ni tarbiya uchun urushga. Agar shu darajada eriga itoatsiz bo'lib ketgan bo'lsa ayollar. Ayollar urildi keyin. Rasululloh indamadilar deb hamma borib xotinini urgan. Keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni ayollarini uylarini bir tup ayollar qurshab oldi. Yani hamma sahobiyalar kelib eridan shikoyat qilib kelgan Rasulullohning ayollarini oldiga. Tong bo'lgandan keyin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam chiqib xutba qilib aytganlar: "Laqad tofa al-laylati bi ali Muhammadin 70 imro'a, kullu imro'atin tashtaki zawjaha, fala tajiduna ulaika khiyarakum" deganlar. Axir Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ahli oilasini 70 ta ayol o'rab oldi deganlar. Hammasi ular eridan shikoyat qilib ketdi. Rasulullah endi tarbiya uchun urdusalar, o'zimizda hali aytganimizdek sallani oldisa kallani oladigan qilib, xumordan chiqish uchun urib ketgan erkaklar. Aramdan urushni boshlagan. Shunchaki yoqtirmagandan urushni boshlagan. Shunchaki xotinini masalan ba'zi odamlar bor, chiroyli emasligi uchun ham uraveradi. O'tirsa ham yoqmaydi, tursa ham yoqmaydi. Gapi ham yoqmaydi, hech narsasi yoqmaydi. Ovqat qilgani ham yoqmaydi, ovqat qilsa ham uradi, ovqat qilmasa ham uradi. Ana shunaqa bo'lib xumordan chiqish uchun uravergandan keyin Rasululloh aytdilarki, "Fala tajiduna ulaika khiyarakum" ana o'shanaqangi odamlar yaxshi odamlar ekanligini topmaysizlar deganlar. Ya'ni hech qachon taqvodor mu'minning sifati emas. Xotinini itoatdan boshqa narsa uchun urish. Alloh ijozat berdi, vadribuhunna dedi. Lekin ayolni tarbiyalash uchun, itoat uchun urishlikni buyurdi. U shunchaki senga yoqmay qolgani uchun emas. Yoki u senga shunchaki chiroyi yo'qligi yoki ovqat qilishni bilmasligi uchun bunaqa narsalar uchun emas, yoki xumoringdan chiqishing uchun, ko'chadan jahl qilib kelsang alamingni olish uchun, bunaqa narsa uchun urushga buyurilmagan yoki ijozat ham berilmagan. Tarbiya, shuning uchun ham ur degan oyatni davomida aytib qo'yibdi Alloh: "Fa in ato'nakum". Agar sizlarga itoat qilsa, boshqacha yo'l istamanglar. Shundan bilasizki, urush tarbiya uchungina bo'ladi. Itoat. Erga gap qaytarganda eri ko'chaga chiqmasa, chiqib ketsa, qochib ketsa uyidan, ana shunaqa tarbiya vaqtida uradi. Bunda ham urganda ham albatta sindirmaydigan qilib, bir jonidan o'tmaydigan qilib uradi. Agar shunday qilmasa, Rasululloh aytdilarki, "Fala tajiduna ulaika khiyarakum". Ular yaxshilaring emas deganlar. Xotinni xumordan uradigan odamlar. Ba'zi odamlar xotinini aqling ishlamaydi deb uradi. Farosatsizsan, kalling ishlamaydi deb uradi. Bu uchun ham insonni urishga haqqi yo'q hech kim. To'g'ri, inson qo'ldan kelgancha aqlli bo'lishga, farosatini ishlatish kerak, harakat qilish kerak. Lekin endi ba'zi ayollar o'zi ayol kishi odatda aqli yarimta bo'ladi va ba'zilari undan battar, xususan bug'uq muhitda katta bo'lgan ayollar bo'lsa, uydan ko'chaga chiqmagan, maktab o'qimagan, bir farosatsizroq, kallasi ishlamaydiganroq bo'ladi haqiqatdan ham. U uchun urib bo'lmaydi hech qachon. Uni aybi emas u. Imom Mavridiy Adabuddin va dunyo kitobida keltirganlar. Bani Isroilda bir odam bo'lar ekan. Bir eshagi bor ekan uni, eshagi boqar ekan. Allohga qarab aytgan ekan shu odam. Ya'ni Allohga nola qilib aytgan ekan. "Ey Robbim, qani edi seni ham bir eshaging bo'lsa. O'zimni eshagimga qo'shib, yuvib, tarab, yemini berib boqardim shuni, xizmatingni qilardim, eshagingni boqardim. Qani edi seni eshaging bo'lsa" degan ekan. Endi beshorani bir aqli kaltaligidan da bu. Alloh eshakka muhtojmi? Allohning eshagi degani nima? Asli kufr gap bu. Lekin beshora shu darajada sodda. Aqli yetgan joyi shu, Allohning xizmatini qilish desa, uni aqli yetgan joyi shu bo'lyapti. Eshagini xizmatini qilish. Shunda bir payg'ambar o'sha zamonlarda uni gapini eshitib qolib o'ldirmoqchi bo'lgan, "Sen kofir bo'lyapsan, nima deyapsan Alloh taologa bunaqa noloyiq narsalarni gapirib?" deganda Alloh vahiy qilgan ekan o'sha payg'ambarga. Qo'y uni o'z holiga degan. "Innama usibu kulla insanin ala qadri aqli". Har bir insonga men aql miqdoricha savob beraman degan. Ya'ni bechora endi maqsadi to'g'ri, maqsadi shu rozi qilmoqchi Allohni bechora.
Gerçi küfür gap bilen bu seyem, dikin maksatı doğru bir çoranı. İşeginin hizmetini kılardım, işegin bu seyem. Allah da razı kılamandı mahçı bir çoranı. Fakat aklı naksılık kılı yaptı. Ayet mahçı ben ki çünkü okşagen bazı ayollarda maşınlıkı gapler çıkardı. İrini razı kılmakçı bulup duradı. Oylasının tinçliğini oylaydı. Lekin bir akılsız rak buladı, farasatsız rak buladı. Bir gapler gapiradı, iri cahil çıkıp gitadı. Şu kellen işlemedi seni de ürk gitadı. Yani şuna kadar payette uğruş mümkünmez. Bana ayetlerini yaptı ki اِنَّمَا اُسِيبُ كُلَّ اِنْسَانٍ عَلَى قَدْرِ اَقْلِهِ Her bir insanın aklı miktarı için sevap verir Allah. Yani parasat yetkenin cahı için ki Allah sevap olalım. Susan bana hazır ettikten geplerimizde bir ayarlar irge vafadar bulsa, irge yukluğu da irini, abrusunu, malını, asra oturuyduğun ayol bulsa, şuna kayın ki bazı kellesi işlemesliğini mi, bir parasatli rağlıgini mi, şimdi keçirildin dedi onu. Mana Ayub aleyhisselamning ayoli 18 yil u kishining yonida vafodor bo'lib sabr qilganligi uchun sochini kesib sotgan xatoliklari, shunga o'xshagan narsalarini Alloh kechirdi-ku u kishini. Ya balsaman